Ayol kishi eridan arazlab bir marta tashlab ketsa uyiga, tamom o'sha erini barakasini kesadi. Tamom o'sha erini hayotidagi kelajagiga bolta uradi shu ayol. Nimaga? Chunki eriga itoatsizlik qildi. Erini tashlab ketdimi, buni tagida juda ham og'ir gaplar bor. Shuning uchun janjal bo'ladimi, urush bo'ladimi, eringizni hech qachon yashab turgan uyini tashlab chiqib ketmang. Qaytib kelishingiz aniq, lekin shunda ham tashlab chiqib ketmang. Ayollar shuni yaxshi bilsinlar. Eriga qilingan har bitta xatti harakat noto'g'ri tarafga, unga bo'lgan hurmatsizlik darajasidagi birgina harakat eringizni ishida, eringizni salohiyatida, eringizni kelajagiga katta ta'sir qiladi, salbiy ta'sir qiladiki, buni mevasini albatta ko'rasiz. Shuning uchun arazlashayotgan yosh oilalar shuni yaxshi his qilsinlarki, hech qachon eringizni uyini tashlab ketmang arazlab. Mayli, siz haq bo'lsangiz ham, nohaq bo'lsangiz ham. Mana shuni ayollar odat qilingki.